Ben yolg'on gapirishga majbur emasman. Keyin qilamiz. Odamlarga klinikani maqtasang, reklama bo'lgandek bo'ladi-da. To'g'risini aytamiz. Meros klinikasini, Samarqanddagi Meros klinikani yaxshi va yomon taraflarini aytib o'tamiz. Men yomon tomonini topolmadim, lekin bilmadim. Men topdim. Qolganini bunga qo'yib beramiz. Men topdim. Hamshira qizlar, doktorlar, shifokorlar keragidan ko'p qaraverar ekansizlar. Alohida men Meros klinikasini chef poveriga o'zim rahmatimni aytmoqchiman. Chunki ovqat pishirish ham insonga yuqtirilishi kerak. Ya'ni hammani ham qo'ldan keladigan ish emas. Ya'ni Alloh tarafdan yuqtirilsagina o'z ishini chiroyli qilib bajariladi. Bu qo'limdagi lentada kelgan bemorni ID'si yoziladi, ya'ni raqami yoziladi. Otajonov Alisher Rashidovich. Men bu narsani 2014-yilda Germaniyada klinikaga borganimda qo'limga taqishgan, lekin qizilmas edi u. Adashmasam oqmidi u, eslolmayman. Shunaqa lenta qo'yishgan. Demak, bu qizil rang allergenik. Demak, boya gap, bu qo'limizdagi lenta har bir kelgan mijozga berilar ekan. Ya'ni holatingizga qarab, men deylik allergiya bo'ldim. Shu qizilga qarab doktorlar o'sha deylik smel almashsa, ya'ni o'zini vaqtini o'tgandan keyin qaysidir dori tushib qolishi mumkin yoki bir qanaqadir xatolarga yo'l qo'ymaslik uchun aynan shu brelokdan foydalanilar ekan. Bu menimcha juda ham kerakli narsa. Qoyil qoldim. Shunaqa rivojlanayotgan ekanmiz, men juda ham xursandman. Menimcha O'zbekistonda bunaqa sposobda, ya'ni bunaqa uslubda ko'rmaganman. Yana bir narsa aytmoqchiman. Qanaqa kasbda bo'lishdan qat'iy nazar, har bir kasbning egasi o'z ishini mukammal istiqboldan bajarilsagina qadrli bo'ladi. Men uchun Meros klinikasi qadrli bo'lib qoldi va albatta kasal bo'lish, kasallik orttirib keyin kelish emas, balki uni oldini olib, yilda bir marta check-up qildirib, bizga o'xshab xudo xohlasa kelib tursanglar, yaxshi bo'ladi menimcha. Inson o'zini yaxshi ko'rish kerak. O'zingizni yaxshi ko'rsangiz, atrofdagilarga ham boshqacha nazarda kerakligingizni his qilasiz. Sizlarga kattakon rahmat. Chin ko'ngildan. Rahmat Meros. Aytgancha pulni to'lab yotdik, biz reklama uchun anaqa qilmayapmiz. Chin ko'ngildan 30 berib ketyapman. Lekin pulni to'lab anaqa qilganmiz. Men alohida yana bir so'zni aytmoqchi edim. Meros klinikasining asoschisi Masimjon akaga katta rahmatimni aytmoqchiman. Sababi shunaqa butun jahon standartlariga to'g'ri keladigan klinika ochgan ekansiz. Xalqimizga har doim yaxshi kunlarga xizmat qilish nasib qilsin. Shu yerga kelgan har bir bemor nafaqat Meros klinikasini shifokorlari, hamshiralari, balki siz uchun ham duoda kechsin. Juda ham xursandman. Kattakon rahmat. Ishingizga rivoj tilaymiz. Ayniqsa yana bir bino qurilayotgan ekan. Xudo xohlasa keyin kelganimizda shu yerlarda kirib, fizioterapiyalarni olamiz, masajlarni olib, xudo xohlasa. Bu klinikaga kelishda faqat albatta kasal bo'lib kelish shart emas ekan. Balki o'shani oldini olib, ko'ngil xotirjam bo'ldi. Baraka topinglar. Kattakon rahmatimni aytaman. Xayrli bo'lsin. Da.